Assalomu alaykum. Bugun mana Qur'oni Karim kitobini olgani keldik farzandlarimizga. Xudo xolasa Qur'on ilmini o'rgatib, farzandlarimizni yurtimizga naftiga degan chiroyli, ilmli, bilimli farzandlar bo'lishligi uchun niyat qilamiz. Xudo xolasa mana bugun o'zini asl narxida 31 mingdan shu Qur'on kitobini olmoqchimiz. Nechinchi o'rinda? 1011-chi raqam bo'ldik. Qancha qoldi hozir anaqa? Hozir navbatingiz. 300 tacha qoldi. 300 tacha. Inshaalloh.